O'zbekistonda IT sohasini rivojlantirishimiz uchun eng avvalo o'zimizni o'zimiz rivojlantirishimiz kerak. Achiq bo'lsa juda ham bu haqiqat. O'zbekistonni deyarli bir 90% aholisi Google account nimaligini bilmaydi va bundan to'g'ri foydalanishni ham bilmaydi. Juda ham bu achinarli holat bu. O'zbekiston aholisi, O'zbekistonda yashaydigan xalqimiz uchun bu juda ham achinarli holat hisoblanadi. Buning uchun biz nima qilishimiz kerak? Buning uchun ularga eng avvalo maktab sistemasi, maktab ta'limidan biz ularga o'rgatib borishimiz kerak deb o'ylayman. Chunki maktab davrida ular Google account nimaligini bilmaydi, ular hozir bundan nima uchun foydalanadi? Bundoq qaraydigan bo'lsak, asosiy yoshlarimiz bundan faqatgina o'yin, har xil prilojeniyalar skachat qilish uchun foydalanishadi. Hatto undan to'g'ri foydalanishni O'zbekiston xalqi hali bilmaydi.